7 milliard odam yashaydigan bu poyonsiz olamda ikkalamizni uchrashganimizni bir tasavvur qilib ko'rgina. Bu baxt, bu xalqlar bayrami, bu buyuk mo'jiza. Qaysi birimizning xato qilishimizdan qat'iy nazar, mana shu baxtni ko'z qorachig'imizdek asrashimiz va mana shu baxt uchun qo'limizdan kelgan hamma ishni qilmog'imiz darkor. Men seni sevaman. Kun o'tgan sayin battarroq sevib qolyapman. Biz baxtli bo'lamiz. Eskilar aytganidek uvali juvali bo'lamiz, qo'sha qariymiz. Eski masjid binosiga oy va yulduzlarni o'rnatamiz. Hamshaharlarimiz yurtimiz madhi sifatida meni qo'shiqlarimni kuylashadi. Sen esa sochlaringni chiroyli turmaklab, oldingi qatorda o'tirasan. Yoningda farzandlarimiz. Biz ularga unutilmas sevgimiz qissasi haqida gapirib beramiz. Ha jonim. Ko'ylagi o'rikning gulidek oq qiz, nechun yuragimga kirding so'roqsiz? Nechun qosh ostidan termulib bir zum hadya etding menga suyuk tabassum? Endi asiringning bo'ldim shaydosi, endi asiringman ko'nglim laylosi, endi hukmronsan she'rim kuyimga, endi hukmronsan qalbim uyimga. Qalbimning laylosi, qalbim o'g'risi, sensiz yashay olmam gapning to'g'risi. Ko'ylagi o'rikning gulidek oq qiz, nechun yuragimga kirding so'roqsiz?